Tort заварной eng mazali tortlardan biri. Asosan bu shirinlikni chechen konditerlari tayyorlashganini ko'rganman. Tayyorlanishi judayam oson. Uy sharoitida o'zimiz ham bemalol tayyorlasak bo'ladi. Idishga sut, suv, sariyog', tuzni solib, sariyog' erib, sutimiz qaynaydiganda unni solib, xamir qilib olamiz. Xamir sal sovigach, tuxumlarimizni qo'shib, mikser qilib olamiz. Videoda ko'rsatilgandek suyuqlikda bo'lishi kerak. Dumaloq shakl berib, korjlarimizni qizib turgan duxovkada pishirib olamiz. Заварной krem tayyorlab olamiz. Idishga tuxum, shakar, kraxmal, unni solib, ustidan qaynoq sutni quyib, qaynaguncha, quyuq massa bo'lguncha gazga qo'yib aralashtiramiz. Заварной kremimizni холодильник da yaxshilab sovutib olamiz va ustiga qaymoq qo'shib, mikser qilamiz. Kremimiz tayyor bo'ladi. Korjlarimizni kremlab olamiz. Ustiga ham krem, mevalar qo'yib, tort ko'rinishida tayyorlab olamiz. Ustidagi shokolad uchun qaynoq сливка yo qaymoqqa shokolad qo'shib aralashtiramiz va холодильник ka 1 soatga qo'yamiz. Shokoladimiz qotadi va ustini shunaqa bezatib chiqamiz.